Assalomu alaykum, assalomu alaykum, 1.95 obunachilar, do'stlar. Azlik maskuchimiz sotiladi. Mashinamiz yurib turibdi, ko'p vaqtdan beri turgan ekan, garajdan chiqardik. Balonlari novi. Mashinamiz antipressda turibdi. Abdul yemaydi, moy yemaydi. Kraskasi polni, Chevrolet emblemalari bor. Mashinamiz benzinda turibdi. Chotki sotiladi. Ekrandagi telefon nomeriga telefon etib kelib ko'rsanglar bo'ladi. Baklar hamma narsasi ishlab turibdi. Baklashkada yuratgan, baklashga qo'yib yuratgan yer yo'q. Orqasi ilik ekan. Ishlarini bir qatar ko'rsatib o'tamiz. Kelishib beriladi. Yilincha mi? 82. 82-yil ekan. Qadovoylar yaxshi axmi? Qadovoylar. Qadovoylar ham chotki. Qurum basib yotdi ko'p vaqtlardan beri yurmay turibdi. Balonlarni ko'rdinglar, bu 4 balon ham novi kelishib beriladi. Ustida bagaj ham bor, bagajni ham qo'shib bersa kerak menimcha.